Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda eng chiroyli va eng istarali shou-biznes olami vakillari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Sayyod.com nashri so'rovnomalar o'tkazib, eng chiroyli va eng istarali xonandalar va aktrisalar ro'yxatini e'lon qildi. Biz ham ularni sizlarga taqdim etamiz. Demak, kanalimizni kuzating. Eng chiroyli deb topilgan shou-biznes olami vakillari. Birinchi o'rinni aktrisa Dilnoza Kubayeva band etgan. İkinci o'rinni esa xonanda Shahzoda egallagan. Uchinchi o'rinda xonanda Munisa Zayevadir. Güzel ve betakror Rayhon 4-chi o'rinda. Xonanda Lola 5-chi o'rindadir. Zarina Nizomiddinova esa 6-chi o'rin bilan kifoyalangan. Ummon guruhi yigitlari esa chiroylilik borasida 7-chi o'rinni qo'lga kiritgan. Sakkizinchi o'rinni xonanda Shohruxxon egallagan. To'qqizinchi o'rinda esa Nasiba Abdullayeva. O'ninchi o'rinni xonanda Shirin band qilgan. Endi esa eng istarali deb topilgan shou-biznes vakillari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Ushbu reytingda ham birinchi o'rinni go'zal va betakror tabassumi bilan barchani lol qoldirgan va hattoki Tabassumxon rolini ham ijro etgan Dilnoza Kubayeva band etgan. İkinci o'rinda xonanda Shahzodadir. Uchinchi o'rinni xonanda Rayhon egallagan. Chiroylilar ro'yxatida 7-chi o'rinni egallagan Ummon guruh yigitlari esa istarali xonandalar ro'yxatining 4-chi o'rinini egalladi. 5-chi o'rinda esa xonanda Lola. Xonanda Alisher Fayz esa ushbu reytingda 6-chi o'rindadir. O'zbekiston primadonnasi
Yulduz Usmonova esa 7-chi o'rinda. Oilaviy hayoti orqali barchaga o'rnak bo'layotgan xonanda Ziyoda 8-chi o'rindadir. Xonanda Munisa Rizayeva ushbu reytingda 9-chi o'rinni egallagan. Xonanda Sevara Nazarxon esa ushbu reytingda 10-chi o'rinni band qilgan. Eng istarali deb topilgan ushbu reytingning 11-chi o'rinini Ulug'bek Qodirov egalladi. Aktyor Adiz Rajabov esa ushbu pog'onaning 12-chi qismidadir. Aktrisa Sevara Soliyeva ham ushbu reytingdan joy olgan bo'lib, uning o'rni 13-chi o'rindadir. O'n 14-chi o'rinni hozirgi kunda prodyuserlik sohasiga o'tib ketgan xonanda Shahnoz egallagan. O'n 15-chi o'rinda esa Ozoda Saidzodadir. Ushbu reyting so'rovnomalar o'tkazish orqali tuzilgan. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting. Kelasi dasturlarimizda odamning asabiga tekkan va jonga tekkan xonanda aktyorlar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Ushbu reytingning dastlabki 5 qahramoni bilan tanishing. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting. Sizlarning bizga bo'lgan e'tiboringiz tufayli kanalimiz a'zolari 16 mingga yetdi. Buning uchun sizlardan minnatdormiz. Doimo kanalimizni kuzatib boring. Eng qiziq va sara ma'lumotlarni faqat sizlar uchun tayyorlaymiz. Agar dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun muhimdir. Dasturlarimizda kamchiliklar yo'q emas. Buning uchun sizlardan avvaldan uzr so'raymiz. Sizlarning bizga bo'lgan ishonchingiz, e'tiboringiz uchun rahmat. Sizlarga boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz. Biz bilan birga bo'ling.